Kurrai zaminda kundan kunga talablar ortib, muammolar va ehtiyojlar soni oshib bormoqda. Yagona yechim barcha sohalarga innovatsiyalarni joriy etishdan iboratdir. 2017-yilning noyabr oyida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni bilan O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil etildi. Maqsadimiz jamiyatni rivojlantirish, mamlakatning intellektual va texnologik salohiyatini oshirish, davlat boshqaruv organlari, ilmiy muassasalar va tashkilotlar faoliyatini muvofiqlashtirish, aholi hayot darajasi va sifatini yaxshilash, uning farovonligini oshirish, ijtimoiy rivojlanishga, jumladan, ta'lim va sog'liqni saqlash tizimiga innovatsiyalarni joriy etish, qishloq xo'jaligini modernizatsiya qilish va intensiv rivojlantirish, bank tizimi, moliya, pul kredit siyosatini takomillashtirish, yangi erkin iqtisodiy zonalar, texnoparklar, sanoat zonalari, logistika hablarini yaratish, yosh olimlarni chet ellarga o'qish va tajriba almashishga jo'natish hamda xorijiy malakali mutaxassislarni yurtimizga jalb qilish, atrof muhitni muhofaza qilish va tabiatdan foydalanish tizimini ishlab chiqish, mamlakatni rivojlantirishning uzoq muddatli ssenariylarini hisobga olgan holda know-howlarni ishlab chiqish, zamonaviy texnologiyalarni joriy etish, innovatsiyalarni joriy etish bo'yicha xalqaro hamkorlikni rivojlantirish hamda normativ huquqiy bazani takomillashtirish, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish strategiyasini ishlab chiqish va yurtimizning barcha hududlarda innovatsion ekosistemani joriy etish. Innovatsiya bu kelajak degani. Kelajakni biz bilan quring.